Telefonini ber, ana yangi olgan 17 Pro Max'ini. Maylisan? Serial ko'raman, ana tutasa hozirlar. Ha, bo'ptimi? O, rahmat. Ha? Aka, ekran ketdi. Nima siqilyapsan? Ko'r. Bitta iPhone uchun yig'ladimi erkak kishi? Mana hamma qara. Ya, yapti. Telefon chirmayman, ha? Menga sen muhimsan. Telefon muhim, tushundingmi? Bor. Assalomu alaykum aka, 92 bormi? Bor aka, 92 Buxoro, 95 Rossiya aka. Necha oldiroq olavering? Aka benzinlash qilib yaxshimi? Aka benzinlarimiz bexijolat. Hamma 3 o'yinimizda shunaqangi toza benzinlar aka. Menga ara sotilgan iPhone 17 bor, olasanmi? Faqat kichik ekransinga. Ishlaydimi ishqilib? Vashcha chotga ishlaydi. Sen menga ishonov. Chetda uyingda puling bormi? Men mana telefon senga uyingdan olib chiqib ber. Soat necha bo'ldi? 5 minut kechga qoldim xo'jayin. Nima ishxona senga o'yinchoqmi? Ishdan bo'shatildi. Oyligimchi? O'zi birinchi kundan kechga olyapsan, yo'qol. Ratchga qalaysan? Xo'jayini chaqirib yubor menga. Ko'rmayapsanmi? 3 oylar menman xo'jayin. Yo'g'i. Mahzibat o'zi. Xo'jayin, mobodo ish olmaysizmi? Kerakchi, yurchiman aqqa. 92 Buxoro, 95 Rossiya. 3 oylar hamma filiallarda tozalari bo'ladi. Kelgan klientlarga yaxshi qaraysan, tushundingmi? Bo'ldi xo'jayin, oylik nima bo'ladi? 1-2 oy 1 millionni olasan. Agar yilda oxirigacha zo'r ishlab bersang, mana shu 3 oyni senga berib yuboraman. Gap yo'q, zo'ri. Bo'lmasa 5 ta oyni yilda oxirida kelaman-a xo'jayin.